Aynı biz turgan joy Qamashi tumanidan o'tuvchi 4R79 avtomobil yo'li. Joriy yilning 26-sentyabr kuni soat taxminan 7:30 larda katta tezlikda ketayotgan Nexia 1 avtomobili o'z yo'nalishidan ketayotgan Nexia 2 avtomobilini quvib o'tish natijasida rul boshqaruvini yo'qotadi va mana bu daraxtga kelib uriladi. Qayd etilgan yo'l transport hodisasi natijasida mashinadan yong'in chiqa boshlaydi. Yaxshiyamki avtomobilni yo'lovchilar tark etishadi. Sodir etilgan yo'l transport hodisasi natijasida bir nafar yo'lovchi turli darajada tan jarohati olganligi hamda ushbu yo'l transport hodisasi natijasida Nexia 1 rusumli transport vositasida yong'in chiqqanligi holati aks ettirilgan va hodisa joyini o'zida tezkorlikda favqulodda vaziyatlar boshqarmasi tomonidan ushbu transport vositasi o'chirishga muvaffaq bo'lingan. Hozirda ushbu yo'l transport hodisasi yuzasidan tuman ichki ishlar bo'limi tomonidan surishtiruv harakatlari olib borilmoqda. Sodir bo'lgan yo'l transport hodisasi natijasida bir nafar fuqaro Qamashi tumani tibbiyot birlashmasiga yotqizilgan. Voqea sodir bo'lgan avtomobil yo'lida tezlik 70 km/gacha cheklangani va yo'lda ta'mir talab joylar yo'qligi, chiziqlar va yo'l belgilari o'rnatilgani guvohi bo'ldik. Muhriddinxon Jalolov, Sardor Normurodov, Ovoza informatsion dasturi uchun Qashqadaryodan.